Qadirdonlar, hammaga xayrli kun. Mana sizlar uchun O'zbekiston bo'yicha, jahon bo'yicha, dunyo bo'yicha eng arzon akva do'koniga yetib keldik. Bu manzilimiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani 3 o'g'lon magazini. Katta yo'lda bo'yida kelaverasizlar. Bu yil ozon sotish bo'yicha rekord o'rnatdik. Kesalarning narxlarini o'zlaringiz bilasizlar. Hop, mana eshikni razmerini aytsak aka boshidan-a. Eshikni razmeri qancha bo'lar ekan? Ya, assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana ko'rayotganlaringiz eshiklarimiz eniga 80lik, bo'yimiz 220. Bularimiz eng dunyo bo'yicha eng sifatli va hamyonbop narxlarimizdan. Bu ko'rib turganingizda aka, hop, endini aytdim. 80 bo'yi 220. Bularimiz summa 890 ming so'mdan. Yo'doy o'ynak, garantiyali narsalar. Hop, yonidagi 80ga 240. Bularda ham summalari bir xil aka. Hop, yonida 230, 230, 220, 240 bir xil tsenada aka. Hop, xolasangiz eniga 90lik oling, xolasangiz 80lik oling. Ikkalasi bir xil sinadi. Oynaklarni har xil bo'ladi. Oynaklarimizda 3 xili bor aka. 2 lik oynak qo'yilgani bor, 3 lik, 3 lik, 2 lik bor, 4 lik oynagi bor. Ham yodovoy oynak, 4 lik. Ham aka gulni ko'ryapsiz, mana qalampir gul deydi. Ham sifatli, ham yodovoy narsa. Xohlagan turingizdagi oynakni qo'yib berishimiz mumkin aka. Bacha bir joyini ham qo'yib beraveradi aka. Qo'yib beraveradi aka. Ularning razmerlari. Aka, razmerlarimiz. Hop, qarshi romlarimizda 90 dan boshlaydi deniga, 120 gacha. Hop, bo'ylari 160 gacha bo'lgan razmerlarimizning hamma narxlari bir xilda aka. Hamyonbop narxlarda. Bularda 730 ming so'mdan beramiz aka. Undan keyin 130 ga 160, 130 ga 170, 140 ga 160, 140 ga 170 razmerlarimiz bular. Senalarimiz bir xildan. Yodoy oynak, turli oynak, ham dorilangan, ham gerbentiklangan. Bularimizning narxlarini 840 ming so'mdan beramiz. Umuman shoq o'tkazmaydi, taqiq qo'yib o'tkazmaydi. 10 yil garantiyali narsalar aka bular. Olayotganingiz. Bular ham razmerlari bir xil. Keyin, hop, eng katta razmerlarimiz ham bor. 170 ga 170. Bularimizning narxini 1 million 50 ming so'mdan beryapmiz aka. Bular kvadratga o'rganib taqdiringizda ham sizga hamyonbop narxda tushadi. Chunki bunaqasi faqat bizda bor. Chunki ishlab chiqarish o'zimizdan. Mana akalar ikki qavat shunga qilingan, umuman rezinalari zo'r, 10 yil garantiyalarini berishar ekan. Garantiyalarini beramiz aka. Faqat yodovoy. Endi narx tomonidan oqlari ham bor, ulardan ko'rsatamiz hozir. Toshkentdagi ham turli oynak, germetiklangan, dorilangan. Bularga ham garantiyasi 10 yil. Ko'rib turganingizdek, shovqin o'tkazmaydi, sovuq o'tkazmaydi. Bularimizning narxlarini 750 ming so'mdan beryapmiz. Keyin 700 mingdan beradigan o'zimizda sexdan chiqayotgan tovarlarimiz bor. Siz istagan razmerdagi, xohlagan turingizdagi ro'zani 6 ko'z, 5 ko'z qilib berishlaring kerak deydigan bo'lsangiz, bejoy qilib beriladi aka. Razmerlarimiz istalgan razmerdan bor. 140 ga 160imiz bor mana aka. Sizga hozir ko'rsatgan 150 ga 170 edi. 140 ga 160larimiz ham xuddi Toshkentdagi. Bularni qilib beramiz aka. 650 ming so'mdan sizlarga tayyorlab beramiz. Dorilangan, germetiklangan bo'ladi. Sizga aytgan ishim mana aka, 130 ga 170. Qo'qonniki, ko'rib turganingizdek, Maklas. Ular ham oynaklari 3-2 lik bo'ladi. Dorilangan bo'ladi. Shu ishlar o'zimizdan chiqariladi. Bu ishlarda aka 600 ming so'mdan beramiz. Eng arzon lider bo'ladi arzon sotish bo'yicha mana. Polskalaring bor, qolgan razmerlaringiz bor aka. Bemalol tashrif buyurishlaringiz mumkin.